Xo'p, mana bitdi. Adibimiz ustiga bostirdik. Yengimizga ham adib qilib bostirdik ustiga. Mana ichida hech qanaqa yo'q, faqat choki bor. И mana yelka choklarimiz. Bostirma chok. Yonimiz jinsi chok. Mana. И sekin aylantiringchi. Xo'p, orqa tomonimiz mana skladkamiz. Demak, andaza bo'yicha berib olgan skladkamizni mana shu holatda taxlab, dazmol qilib, koketkamiz 2 qavat olib. Mana shu holatda turib beradi. И tagini mana qayirib qo'ydik. Xo'p. Yon choklarimiz mana bu holatda ulandi. Teskari tomondan, demak, choklarimiz mana yelka choklarimiz, yeng ulangan choklarimiz, mana qo'ltiq osti chokimiz и orqa tomondan aylantiringchi. Mana orqa tomonda koketkamiz ustiga ketgani uchun mana faqat chok ko'rinib turibdi. И mana bu mana qaytargan choklarimiz. Mana yelka choklari. Xullas kalom, orqa tomon koketka 2 qavat holatda.